assalomu alaykum, Toshkentdan kecha aka keluvdingiz. Xo'sh, qora jentrada aka. Ismingiz ham esimdan chiqib qoldi, to'g'risidir. Gaplashdik, hali shartnoma qog'ozlar berib yubordik. Xudo xolasa mana bugun 30 oktyabr 2023 yil. Soat hozir mana. Xo'sh, mana ko'ramiz. Ko'rinyaptimi? Ana 3 dan 38 minut o'tdi. 30 oktyabr. Ispitaniya qilyapmiz aka, mana xudo xolasa. Mana chiqyapti. Mana. Mana chiqyapti aka. Ekki shol nima qilyapti? Hozir o'sha stanovka qolipini nima qilib qo'yamiz? Kraska qilib qo'yamiz, qolipini kraska qilganimiz yo'q. Hozir ham siz bilan telefonda gaplashdik. O'shani kraska qilib ishimiz turadi, hozir kraska qilib yuboramiz aka. Mana, yaqinlar ko'rinsin. Mana, o'lishi. Qoldi. Yana olib chiqasizlarmi jindi? Bir arava. Mana aka hozir uje chiqarib nima qildi mana. Ko'mirali qo'shninikidan kecha billa kirgan qo'shninikidan bir qovoq olib chiqdi, uje chiqarib tashladi hozir. Issiq-issiq hali kechangidagi tayyorlab chiqarib yuborardim mana. Cha. Stanovka, umumiy ko'rinishi.